Dunyo shunchalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'matmi, yo'qmi inson qiymati? Dunyo shunchalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'matmi, yo'qmi inson qiymati? Unutma, ey inson, bu foniy dunyo. Bo'lma razil, tushdamasan bu ro'yo. O'ylaysan hammasi yaxshi deb go'yo. Sen sabab, yo haq, yo nohaq bu dunyo. Tuzilgan shunaqa qora dastur. Piyodasan, yo'qmi mashina, ozgina pastur. Boy kasal bo'lsa, doktorlar hammasi g'amxo'r. Kambag'alning joni og'risa, navbatda jim tur. Yo bo'lsa bo'ldi bitta yangi iPhone. O'tdi vaqt maqsadsiz, doim birga shayton. Qora Gentra, 3-4 so'm pul ol senga maydon. Tulki, bo'ri, ilon, o'zi shularmi hayvon? Dunyo shunchalar qimmatmi, shu pulsiz zulmatmi?